Yana keldingmi? O'tkir aka, yana bitta imkon berarsiz. Sen o'ylagan narsa baribir bo'lmaydi. Aytdim-ku, bir-birimizga umuman to'g'ri kelmaymiz deb. Buni menga olib kelgan atirgullarning onang hidini ham bilmasa kerak. Qizaloq. Jo'limdan qoch, men o'qishlardan chalg'ityapsan. Hech bo'lmasa sovg'alarimni olib o'ylab ko'ring. Kim olib keldi gul? Ha? San kuchuk nimadir qilyapsan san. Kimgadir yaxshi gapiryapsan san. Otini ham bilmayman. Hali bemalol история-пистория qo'yaverma, mana shokoladlarni ham yeyaveringlar. Sen borur. Почему ты меня избегаешь? Мне не надо отношения. В чем мой минус, Уткир? Seni дорога ng отдельный, мне дорога отдельный. Xullas, yo'limiz boshqa boshqa. Я тебе подарок принесла. Последний подарка. Haligi yana подарка olib kelib, uyda yaxa подарка tiqilib yotibdi. Bo'ldi, orqamdan juraverma. Ket, din haligi. Ket xullas. Man sachini bunida qurit. Daysi originalim bu. Подделка sini olmayman-ku. Qiziq gapirasiz. Yana nimani boshladim, rozi bo'lmayman baribir men. Сюрприз! Nima, iPhone telefon bersam shuni oldimga cho'v tushib ketadi deb o'ylayapsanmi? Ishonchda hozir hamma do'konlarda bu 11 dan boshlab 14 Pro Maxgacha yaxshi ishlatilgan, tekshirib olingan telefonlarni arzon narxlarda olishim mumkin. Undan tashqari trading orqali iPhone, Samsung telefonlaringdan shuni olib borsang, nafaqat telefonga, maishiy texnikalarga almashtirib berishi mumkin. Agar telefon puli yetmayotgan bo'lsa, qolgan summani bo'lib to'lashga ham qilib berishi mumkin. Sizni xursand qilish uchun shuncha harakat qildim. Хотя бы shu telefonni oling. Mayli, shahar qizlaridan borki charchab ketdim. Bu turishda borki men shunday qishloqqa ketaman. Mana shu bitta o'tkir bor, shaharlardan shu o'tkirdan boshlab jetdilaring. O'tkirsiz yashab ko'ringlarchi. Hey O'tkir, bu yoqqa qaraver. Shahlo? Ma qatiq. I've been loving you. Nima ko'zingni g'ilay qilib romantika qilib yotsan xayolingda? Bankani bo'shatib ber, yenam kutyapti deyapman senga. Yenang bahana qilib o'zing olib kelding a, to'g'risini aytur. E tirray, дармоед, oynaga qaraganmisan? Kelib kelib senga qatiq olib kelamanmi? Tentak olish, aptingni qara, maymunga o'xshaysan. Yiqdi, munakkablar yeyishmaganimga borku, вообще ko'p bo'luvdi. O'laga shunday maza qildim.